İçki İşler Vazirliği Akademiyası'da yol hareket hafızlığını tamirleştirdi, inovasyon yondaşuvlar mavzuyla ilmi amali konferansiya bo'lib o'tdi. Anjumanda Oliy Majlis Qonunchilik Palatası deputatları, İçki İşler, İnovasyon Rivojlanış ve Transport Vazirliği vakilleri, hamda boshqa qator tashkilotlar mutasaddilari, ilmi tadqiqot institutları, ta'lim muassasalaridan ekspertler ishtirok etishdi. İlmi amali konferansiya avvalida so'z olganlar yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar, sohadagi muammolar va ularning yechimlariga to'xtalib o'tishdi. Davlatimiz rahbar raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida sohadagi mavjud muammolarga e'tibor qaratilib, bir qator ustuvor vazifalar belgilab berilgan edi. Prezidentimizning avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan amaliyotga qator yangiliklar joriy qilindi. Jumladan avtomaktablarning innovatsion pedagogik texnologiyalarga asoslangan o'quv dasturlarini ishlab chiqish, o'qituvchilar, haydovchi, yo'riqchi va murabbiylarni qayta tayyorlash va malakasini oshirish ishlari Ichki ishlar vazirligi akademiyasi zimmasiga yuklatildi. Akademiyada respublikamizning yetakchi vazirlik, tashkilot va ta'lim muassasalarining tajribali ekspert va mutaxassislaridan iborat ishchi guruh tashkil etildi. Ishchi guruh tomonidan avtomaktablarning o'quv metodologiyasi, haydovchilarni o'qitish, o'qituvchi instruktorlarni qayta tayyorlash va malakasini oshirish dasturlari milliy hamda xorijiy tajribalarni ilg'or jihatlarini o'rgangan holda qaytadan ishlab chiqildi. Bunda birinchi navbatda o'quv jarayoni mutlaqo yangicha tizimlar asosida takomillashtirilib, haydovchilarning harakatlanish madaniyatini yuksaltirish, amaldagi qonunchilik va yo'l harakati qoidalari bo'yicha bilim va ko'nikmalarini yanada mustahkamlashga ustuvor ahamiyat qaratildi. Bugungi anjuman sohadagi muammolarni ilmiy amaliy yechimlarini ishlab chiqish, bu borada rivojlangan davlatlarning tajribasini tahlil qilish va ilg'or yondashuvlarni amaliyotga tatbiq etish maqsadida tashkil etilganligi bilan ahamiyatlidir. İlmi amali konferensiyada yo'l harakat xavfsizligini ta'minlashning huquqiy mexanizmlarini takomillashtirish, sohaga innovatsion yondashuvlarni keng joriy etish, yo'l transport hodisalari bilan bog'liq salbiy holatlarning oldini olish, harakat qatnashchilarining huquqiy madaniyati va bilim tajribasini oshirish, yo'llar holati va infratuzilmasini yaxshilash masalalari atroflicha muhokama qilindi. Soha vakillarining avtomobil yo'llarida harakat xavfsizligini ta'minlash sohasida qonun hujjatlarini takomillashtirish, O'zbekiston Respublikasi yo'l harakati xavfsizligi ta'minlashda innovatsion texnologiyalarning joriy etilishi mavzularida ma'ruzalar tinglandi. Transport vositalari harakati va ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzishga oid jinoyatlarni tergov qilishni takomillashtirish masalalari muhokama qilinib, zarur tavsiyalar ishlab chiqildi.